Nima uchun Rossiyada mollar reklama qilinganda dumbalog'i yetib kelganda chista Rossiyani o'zidan, Abakanni o'zidan. Abakanni o'zidan. 80 kilo oyligacha bor. Mashina ichidagi mollarni o'zi Ashetda 40 boshdi Jahongir aka. Bularni nech puldan aytamiz? Chiroyli qilib bo'ladigan qilib aytingchi. 10 oylikdan tortib 1,5 yoshgacha bo'lgan buqachalar Rossiyani Abakanadan kelgan. Assalomu alaykum Sardor Uskanov hurmatli tomoshabinlari. Rossiyadan kelgan birinchi qo'ldagi hozir Andijon viloyati Paxtaobod tumani Chek mahallasida ushbu buqalar turibdi. Soni 40 bosh. Bugun ertalab tushirdingiz, kechqurun. Sahar qorong'ida tushibdi, shuning uchun kechqurun yubordim. Hayt shoshma. Hozir bu buqalarni sizlarga to'liq obzorni qilib ko'rsatamiz. Bularni mana siraz yemga tashlayman degan akalarimizga juda bob va narxlarini xudo xolisa chiroyli qilib aytishga harakat qilamiz. Bitta like bosib qo'yasiz, like bitta aylansa. Mana bu buqalar hozir kelyapti. Yana ozgina sezon qoldi xolos. Ulgurgan ulgurib qoladi. Xudo xolisa buqolaman degan akalarga shu buqalar tashlab qo'yasizlar. Suyak zo'r. Bularni endi ozgina suvlantirib chatga qilib boqilsa bo'ldi. Mana bu yerda hozir u yoqdagi kilogrammlaridayu, endi yo'lda pachere bo'ladi, bilasizlar, yurib kelganda. Shuni hisobiga buqalar xudo xolasa hali charchov chiqqan yo'q. Ana shuni hisobga olasizlar va like tayamaysizlar, videoni boshlaymiz, ketdik. Shoqli, shoqsiz variantlaridan. Hozir Jahongir akamiz o'zlari mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling aka, keling. Ko'rishsin sizni bir diydoringizda. Jahongir akamizlar, ha, Rossiyadan kelyapsiz-a? Rossiyadan kelgan, aka, toza qonlik. Chista Rossiyani o'zidan, Abakanni o'zidan. Abakanni o'zidan. Xudo xolisa. Hammasi bo'lib 40 bosh. 40 bosh. 40 bosh. Vesi qanaqa o'rnagan u yoqda. Endi 50-60 kilo pachere bo'ladi yo'lda. Şunu hisobga olasizlar. Bu yerda 380 kilo oyligacha bor. Mashina ichidagi mollarni o'zi Ashetdagi kilosi bo'lgan. Lekin kichkinasi Ashetda o'zida 280 2 kilo bo'lgan kichkinasi. Lekin keyincha 50 kilo, 60 kilo vesi yo'qotadi bular. Vesi yo'qotgan. Eng kichkinasi 282 kilo bo'lgan deyapti. Bo'lgan. Eng kattasichi? En kattası 384 kilo mu? 384 kilo. Kattası mı lan? Obşi kilo tortilgan o lekin. Kattası mı lan? Obşi kilo neç kilo o'rnagan ortaça? Ortaça 300-310 kilogramga o'rnagan bemalo? Ha, bemalo 300 tepasiga u ana. 300 tepasiga. Sababi asha aytgan kichkinasi deganim ham bittami shunaqa? Bitta yo ikkita chiqadi. Ikkita eng kichkinalari bor. To'liqligini ham ko'rib bo'lganimiz yo'q. Bular endi o'rtada 50 kilo uyoq-buyog'ida vest pacheri bilan kelgan dumbaloq bo'lgan. Bilasizlarki, nima uchun Rossiyada mollar reklama qilinganda dumbalog'i yetib kelgandan keyin boshqa mol bo'lib qoladi. Sababi yo'lda vest pacheri bo'ladi. Ana shuni hisobiga mollar o'zini holatini yo'qotib bular suvlanib sal o'ziga kelib olgandan keyin xudo xolasa chotki mol bo'ladi. 40 boshdi Jahongir aka. Bularni nech puldan aytamiz? Chiroyli qilib bo'ladigan qilib aytingchi. Aka, endi masalan narxi degan yerga jiccha portlatib qo'yamiz-da, bir xil narx chiqmas kerak-da. Atrofdagi video qilayotgan bu Rossiyani o'zidan kelyapti. Qozog'istondan olib kelib, hali nima bo'layotgan ish emas bu. Dokumentlari hamma yo'g'i bor, dokumentini ko'raman desa, har bittasini dokumenti. Narxlarni nech puldan qilamiz? Aşı, endi Qozog'istondan olib kelib beramiz. Necha? Necha pullar? Aka, 10 milliondan 12,5 milliongacha deb ayta olamiz. 10 milliondan 12,5 milliongacha mollarni tanlab olsa bo'laveradi, kelishamiz ustida. Kelishamiz. Gaplashamiz. Bo'ylarini ham aytib ketamiz. Bo'ylari necha aka? Xo'p, bo'ylari aka, eng kichkinasi 1.10 chiqdi. O'zi metrda endi hali aytganini aqolay. 1.20 bilan 1.25 ta oralig'ida ko'p ekan. Ko'p ekan. I 1.30 gacha bor mashina. 1.30 gacha bor. 1.30 ligi ham bor bir. 5 tami 6 ta bo'lish kerak. Endi 10 milliondan 12,5 milliongacha deysiz. Narxlarda xudo xolasa chiroyli narxlarda aytdingiz. Aka, endi xo'p optimaga mana shu 40 tani bir joyga tashlab qo'yaman degan akalarimizga nechta pul qilib berasiz? Aka, men endi hozir siz aytyapsiz, optimiga qilib olmasin, sababi bu ko'pchilik haqtiristirib-da. Rizqini hammaga chachamiz. Xo'p. Iloji boricha unaqasi ham kelib bo'lsa, unaqasiga ham sotib olamiz. Kelishamiz. Kelishamiz, xullas 11 million 800 mingdan qilib bera olamiz. 11 million 800 ming. Agarda bir xilda hammani bir joyga desa. 40 tani bir joyga. Unaqasi ham bo'la oladi, lekin menga
Köp odamga misol 2 ta, 3 ta, 4 ta qilib olgan odamga menga shuni suqlay. Hammani duosini olgimiz keladi. Xudo xolasa olgan odam ham mana baraka topsin, sotgan odam ham baraka topsin va buqalarni mana ko'rishlaring mumkin. Kelib bu yerda mana holatiga qarab turib o'tib ko'rsatgan shu tomonda buqalarni mana xudo xolasa ukollar qilingan a. Aka emlashlarni mana endi siz kelishingizdan oldin mana hammasini tepasiga kök kiraska sachib qo'ydim. Kök kiraska sepildi. Hammasini emlashlarni qilib. Endi ba'zi o'zi u yerda dokument bo'lib turganda o'zi o'tadi. Qon topshirilar aka bu. Ha, qon topshirib, yashurga, boshqaga ukollar qilinadi. Yana bu yerga kelganda endi havo o'zgargan, yo'lda kelgan, shuni hisobiga shamollashga va boshqaga haligi o'zindan ketguncha egasiga yetguncha emas, xudo xolasa. Mana olgan odamga ham ertaga barakasi bo'lish kerak. Mol borib olayotgan kallasi. Sementallar toza sementa, xudo xolasa aka. Kallasini egib turmaslik kerak-da. Ha, mana endi xudo xolasa bular charchovda, shuni hisobga olasizlar. Bir haftada yaxshilab atalanib berib, suvlantirib tursalaring, xudo xolasa mana shu suyak bo'lib qolgan joylar sekin o'ziga kelib to'lishadi. Ana o'shandan keyin mol ko'zga ko'rinadi. Bemalol aloqaga chiqasiz. Mana narxlarni xudo xolasa aytdik. Qolganini o'zlariga murojaat qilasizlar ekrandagi nomerlarga. Lokatsiyalar tashlab beradilar. Ha, xudo xolasa. Yo'g'i, bemalol mana biz o'zimiz ham lokatsiya bo'yicha fermani eshigining tagigacha keldik. Mana shu yerda